Assalomu alaykum. Bilevrus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda siz semirishni yoki aksincha ozishni xohlasangiz, yoki gijja muammosidan 100% qutulishni xohlasangiz, tanadagi oq dog'lar va psoriaz bezovta qilsa, yoki bo'lmasa sunnatga muvofiq soqolingizni to'liq chiroyli o'stirmoqchi bo'lsangiz, unda bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram, Imo da yozing. To'kilgan sochlarni ham qaytarish ilojisi bor. Eslatib o'tamiz, har juma kuni Rossiyaning barcha shaharlariga bepul yetkazib beramiz. Jay namozdagi shayton shakli. Biz mu'minlarning har birimizning uyimizda jaynamoz bor. Garchi namoz o'qimaydigan xonadon bo'lsa ham, ularda albatta jaynamoz topiladi. Ammo birontangiz o'sha uydagi jaynamozga e'tibor berganmisiz? Do'stlar, agar shunaqangi mavzularni ko'proq ko'rishni xohlasangiz, layklar bilan bizni qo'llashingiz mumkin. Kunimizda turli xil sanoqsiz jaynamozlar bor va ularni ko'rinishi har xil. Mana masalan, mana shu jaynamoz ko'rinishidan oddiy jaynamozga o'xshaydi, to'g'rimi? Endi mana bu yerga qarang. Mana yana o'rtasida ham bor. Bu shayton paraslik dinidan. Ka'ba shaklini ustidagi rasmga qarang. Bu shaklda burnini ko'rishingiz mumkin. Mana bu ko'zlari. Bu esa shoxlari. Mana bu quloqlari. Bu yerda esa soqoli va og'zi bor. Ko'p odam aytishi mumkin, "Ey, kimga keragi bor bu rasmni?" deya. Yo'q, do'stlar. Bu rasm nima ma'nosi borligini bilasizmi? Bu jaynamozda Bafometni shakli bor. Bafomet kim, bilasizmi? Bafomet bu shayton parastlarning ibodat qiladigan maqbarasi. Mana bu Bafomet xuddi jaynamozdagiday shoh soqoli va ikki jinsli bir iblis. Buni millionlab izdoshlari bor. Kimlar ular, bilasizmi? Bafometni qo'liga qarang. Bu ko'rsatkich birinchi bo'lib Bafomet haykalida bo'lgan. Hozir buni o'rgimchak odam va katta-katta mashhur xonandalarda ham bor. Mana misol, xonanda Madonna butunlay Bafomet shaklida. Negaki bu o'sha Bafomet diniga bog'liq odam. Mana bu esa Lady Gaga. Bu ham Bafomet shaklida. Bularni Twitterda 10 milliondan ko'p kuzatuvchilari bor. Hatto rok konsertlarida ham Bafomet dinini alomatini ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, bu Bafomet to'g'risida alohida bir mavzu qilamiz. Agarda sizga shaytonlarni tanib, ulardan uzoq yurish niyatingiz bo'lsa, like bo'lsin. Agar likelar soni ko'p bo'lsa, bu iblislar haqida boshqa bir mavzu chiqaramiz. Jaynamoz olayotganingizda esa ehtiyot bo'ling. Har xil rasmi ma'lum bo'lmaganlaridan olmang. Oddiy bo'lsa bas. Bu haqida yaqinlaringizga ham xabar bering. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha sizlar bilan Bilevrus kanali edi. Allohga omonat bo'ling.